Qimmatbaho metallarni qayerdan va kimlardan sotib olish mumkin? Qimmatbaho metallarni sotib olish usullari bir nechta. Birinchisi bu 2017-yil 30-sentabrda Vazirlar Mahkamasining 778-chi sonli qaroriga asosan tijorat banklaridan sotib olish mumkin va 1-mart kuni 2019-yil Vazirlar Mahkamasining 186-chi sonli qaroriga asosan O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasidan sotib olish mumkin va O'zbekiston Respublikasining prezidentining 5721 sonli farmoniga asosan aholidan va tilla izlovchilardan va afinash kompaniyalardan shartnoma asosida sotib olish mumkin. Qimmatbaho metallarni sotib olishga qanday hujjatlar kerak bo'ladi? Yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun kerak bo'lgan hujjat bu patent va qimmatbaho metallardan zargarlik buyumlarini ishlab chiqarish uchun olingan litsenziyasi kerak bo'ladi va pasport nusxasi. Yuridik shaxslar uchun yuridik kompaniyaning guvohnomasi va yuqorida aytib o'tilgan litsenziya kerak bo'ladi. Qimmatbaho metalni sotib olishga necha ish kun ketadi? Tijorat banklaridan sotib olish uchun 5 ish kuni, tovar xomashyo birjasidan sotib olish uchun 3 ish kuni, aholi va tilla izlovchilardan o'sha kunni o'zidayoq sotib olish mumkin. Afinash kompaniyalardan kelishilgan muddatda sotib olish mumkin. Qimmatbaho metalning narxlari nimaga asoslanib belgilanadi? O'zbekiston Respublikasida tijorat banklari va xomashyo birjalari va afinash kompaniyalardan qimmatbaho metalni sotib olinayotganda o'sha kundagi Londonning ertalabki fiksingiga ko'ra narx belgilanadi. Qimmatbaho metalni sotib olishda mavjud bo'lgan xarajatlar. Qimmatbaho metallarni tijorat banklaridan sotib olinayotganda quyidagi xarajatlar bo'ladi. Tijorat bankining 1% marjasi va Markaziy bankning 1% komissiya to'lovi undiriladi. O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasidan xarid qilinayotganda quyidagi xarajatlar bo'ladi. Xarid qilinayotgan qimmatbaho metalning qiymatidan 0.15% gacha broker xizmat haqqi va 0.122% gacha birja xizmat haqqi undiriladi.